Assalomu alaykum, Xarsoxidan kanalining ashaddiy muxlislari. Bugun biz sizlarga Surxondaryo va Qashqadaryo polvonlarining kurash oldi va kurash vaqti tushgan rasmlarini taqdim etamiz. Bu polvonlarni tanishtirishning hojati yo'q, lekin shunda ham tanishtirib o'tamiz. Bu polvonimiz hamma tanigan uzunlik Zohid polvon. Mana bu polvonimiz Angorlik Rashid polvon. Bu yosh polvonimiz Zohid polvonning ukasi bo'ladi. Qashqadaryolik G'anisher polvonimiz ham kurashda o'z o'rnini topib kelmoqda. Botir polvonimiz ham Qashqadaryoda eng zo'r polvonlarimizdan biri bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, ko'rib turgan polvonimiz Dinolik Bobosh polvon bo'ladi. Mana bugungi videomizda qo'ldan kelgancha polvonlarni tanishtirib o'tdik. Sizlardan videolarimizni qo'llab-quvvatlagan holda bir dona like bosib qo'yamiz va kanalimizga obuna bo'lamiz, do'stlar. Sizlarga yana bir e'lonni aytib o'taylik. 25-noyabr kuni ertaga juda ham katta kurash bo'ladi. Bu kurashimizga bosh sovriniga Matiz avtomobili qo'yilgan, undan tashqari 10 ta tuya, 20 ta ot, 30 ta ho'kiz, 50 dan oshiq qo'y ichkilarimiz bor. Buni ham albatta birinchi bizda ko'ramiz, do'stlar.